eng ko'p facebook bosh direktoriga kulib boqibdi mark tsukerberg o'tgan ikki oyning ichida dunyoning to'rtta boy odamidan bittasiga aylanibdi o'ttiz milliard dollardan ortiqroq pul ishlabdi alisher usmonovchi dersiz asli o'zbekistonlik milliarder rossiya va britaniyaning eng boy odamlaridan biri bo'ladi u fobs reytingida yuqori yigirma beshtalikka kirmaydi ammo jurnal yaqinda shu orada boyigan rossiyalik milliarderlar mavzusiga ham e'tibor qaratgan alisher usmonov jurnal ro'yxatiga tushgan rossiyadagi o'n milliarder safidan joy olgan boyligi o'tgan bir yil ichida qariyb bir milliard dollarga ortgani ko'rilgan usmonov xuddi shu vaqt oralig'ida o'zbekistonga eng ko'p yordam berayotgan chetdagi o'zbek milliarderi ham bo'ladi uning birgina pandemiya va sardobadagi texnogen ofat bois o'zbekistonga bergan ko'magining o'zi bir necha o'n million dollarga yetadi xuddi shu manzarada milliarder berayotgan yordamlarning taqsimoti kiber fazoda alohida gap bo'lgan mavzulardan biriga aylangani ham ko'riladi usmonov pullari ham joylangan kartochkalarni jabrdiydalarga shaxsan o'zi tarqatish bilan o'zbekiston prezidenti yaqinda sardoba misolida bu kabi gap so'zlarni ham bosib chiqqandek bo'lgandi alisher usmonov o'zbekiston prezidenti el yurt hurmati ordeni bilan mukofotlagan birinchi o'zbek milliarderi bo'ladi